natijada keyin jamiyatni ichida burjuvoziylar tabaqasi vujudga keldi bular kim endi burjuvaziylar degani o'rta tabaqa yuqoridagi kanisa va qirollardan va kambag'al dehqonlardan o'rtadagi o'rta, orta boyvachcha tabaqa shular vujudga keldi tojirlar bo'lgan bular bu e, burjuvoziylar tabaqasi hozirgi kapitalizmni birinchi asoslanishi bo'lgan ya'ni inson tijorat qilib ishlab chiqarib boshqa qilib boyib ketishligiga haqqi bor degan bir <laughs> tushuncha birjuvaziylik ya'i keyin o'sha paytlarda varaq ishlab chiqarish osonlashdi matbaalar <laughs> vujudga keldi kitob <laughs> gazeta jurnal chop qilish shu orqali odamlarda ong osha boshladi mana bu ham keyin o'sha fransiya qo'zg'oniiga sabab bo'lgan ong kirdida odamlarga endi bunday haq huquqini talab qilishni o'rganib olgan avvallarda varaq degan narsa gazeta jurnal o'qish yozish yo'qligidan odamlar o'zini haqqi borlik degan narsani bilmagan bunga eng katta bitta dalil masalan hozir nima uchun qullik yo'q bitta odam quqi bo'ladmi yo'q nimaga chunki odamlarda ong bor o'qiydi izlanadi hamma yoqdan huquqlarim degan narsani topadi qanday qilib qutulib ketishni biladi avval odamlarda ana shu o'qish yozish yo'q bo'lgan varaq tanqis bo'lgan shuning uchun ham bitta odam qul bo'lsa qullikka rozi bo'lavergan tushunmagan u men qulman men nima men hur bo'lishim kerak emasmi meni haqqim yo'qmi xur bo'lishga degan narsani tushunmagan qul bo'lsa qu bo'ib yuravergan ana shu omillar hammasi bir bo'lib yevropa qit'asiga qo'zg'olon olib kirdi yangi asr olib kirdi o'tmishdagiga qarama qarshi bo'lgan yo'nalish ya'ni o'tmishda mana dindorlar davlatni boshqargan bo'lsa kanisa endi mutlaqo aksi dinsizlar davlatni boshqarishi kerak degan tushuncha kira boshladi chunki fransiyada iqtisodiy siyosiy fasod to'lib ketgan kalun qirolni o'zini xazinasidagi vaziri bu o'sha fransiyadagi o'sha aytadi bir ming yetti yuz sakson yettinchi yillarda hukumat o'zini mezoniyatini ojizligini to'ldirishni istadi ya'ni mezoniyatini ojizligini to'ldirish degani davlat iqtisodini noqisligini to'ldirishda ya'ni keyin qayerdan to'ldirish kerak unga qarasa xalqqa soliqni oshirishdan boshqa chora topmadi natijada jamiyatni ahvoli yanada qiyinlashib ketdi ocharchilik bo'ldi ta'minotlar noqislashdi yuqorida aytganimizdek non qo'zg'oloni boshlandi ho'p aytaylik odamlardan soliq olish kerak bo'lsa ham islomda nima qilinadi shunaqa paytda aytaylik mana islomda islom tarixiga qarasangiz bunga javob bor sayfiddin qudus mo'g'ullarga qarshi hamla olib borayotgan paytida katta ta'minot kerak bo'lgan askarlarga shunda u kishi ham shunday degan xalqdan soliq olishimiz kerak degan ulamolar aytgan shunda u kishiga ho'p xalqdan soliq olish kerak to'g'ri lekin birinchi o'rinda amaldorlardan olaylik agar yetmasa keyin xalqdan olamiz degan amaldorlardan olib chiqishgan yetmagan kam joyiga xalqdan olingan ana shu to'g'ri nizomda faqat xalqdan olinmaydi misol uchun mana amaldorlarni o'zi dabdaba bilan yurishini qarasangiz xalqdagi bir yuzta kambag'alni bir oylik xarajatini yurib qo'yadi yuzta moshina tepada vertolyot bir mingta odam ovora mingta odam tirikka ishlamaydi hammasiga pul beriladi o'sha ularga ovoragarchiligiga ana shuncha tashvishga amaldorlarni bir joyga borib bir joyga kelish tashvishiga qarasangiz xalqni ichidagi bir yuzta oila bir oy yashaydi ana shu narsani yo'qotilinadi birinchi o'rinda davdabani ya'ni ammo yevropada bunday qilmadi o'sha qirollar fransuz qirollari u balki bor og'irligini xalqqa mana shu dabdabasini i xalq ko'tarishi kerak natijada xalq dehqonlar mehnatkashlar hatto mayda mayda rohiblar ya'ni yeyolmayotgan rohiblar ham borku diniy tabaqadagi o'shalar ham xalqqa qo'shildi hammasi bir jabha bo'ldi narigi jabha bo'lsa narigi ikkita toifadan tashkil topgan va ashroflardan ya'ni kanisa din vakillari va sharafli tabaqa yoki qirol tabaqasi ya'ni ana shular ikkalasi o'rtasida to'qnashuv boshlanyapti hozir ham agar xalq qo'zg'iloni bo'lsa biz istamaymiz ham hech qanaqangi to'polon to'stolon bunga foyda yo'q chunki bilamiz misol uchun aytyapmiz ana shunaqa xalq qo'zg'oloni bo'lib qolsa ana shunda ha ko'rasiz xuddi shunaqa bo'ladi xalq birlashadi kimga qarshi diniy tabaqa bilan hukumatga qarshi birlashadi chunki hozir ham shu xuddi shu narsani ko'ryapsiz din diniy tabaqa ichida xalqqa o'xshab qiynalib yushayotganini ko'rmaysiz mullalarni hammasini qarang tagida jip qimmat moshinalar dabdaba hayot dindorlar ya'ni dindorlar deganda o'sha mullalarni nazarda mullalar xalq esa och yashaydi sung uchun agar bo'lsa shunaqa qo'zg'olon deyapmiz xuddi mana shu fransiyadakiga o'xshagan kayfiyatda bo'ladi dindoringga ham hukumatingga ham deb odamlar ikkalasiga ham birdaniga qarshi chiqadi aslida esa nima bo'lishi kerak dindorlar xalq tarafida bo'lishi kerakda o'shalar yashagandek yashash kerak endi bu qo'zg'olonni natijasida nima chiqdi juda yomon mubolag'alik bir narsalar kelib chiqdi birinchi marta yevropa tarixida jumhuriyat paydo bo'ldi bu nima degani respublika shu paytgacha qirollik edi mana fransiya qirolligi italiya qirolligi va hokazo endi jumhuriyat hozir biz bilgan mana ahmoqona ahmoqqona uchburchak to'rtburchak davlatchilar paydo bo'lishni boshladi jumhuriya ladiniya yana yana shu yana sekulyar jamiyat va hukumat paydo bo'lyapti dinsiz ya'ni ladiniya degan u falsafasi xalq hukmiga asoslanardi mana konstitutsiyada birinchi moddasida yozib qo'yibdiku o'zi xalq jamiyatning birdan bir manbaidir qayerdan kirib kelgan ana shu fransiyada qo'zg'olondan keyin paydo bo'ldi olloh nomi degan gap yo'q bo'lishi kerak edi umuman siyosatda qonunda davlat va xalq degan gaplardan tashkil topardi qonunlar va din erkinligi degan gap chiqdi chunki shu paytgacha kanisa bunga to'sqinlik qilib turgandida din erkin emas faqat masihiy bo'lishing kerak hammang deb masihiy bo'lganda ham masi faqat o'sha o'zi masalan arsuzoksi bo'lsa arzuzok va hokazo din erkinlik degan ha yo'q xullos endi bu gap kelib chiqdi mana badalan minal kasulik deyapti mana ya'ni shu katalogdan katalog aqidasi deydi avval nasroniylar fransiyada uki papaga bo'ysunish aqidasi papa, papa yerdagi ollohning vakili degan aqida shuni o'rniga diniy erkinlik degan aqida chiqdi va hurriyati shaxsiya ya'ni shaxsiy erkinlik degan gap chiqdi men qilayotgan ishimni hech kim menga majbur lilolmaydi ya'ni axloq degan narsadan voz kechish nima qilsa haqqi bor inson yalang'och yuradimi shuning uchun ham qarasangiz ana shu fransiya qo'zg'olonidan avval fransiyada ham boshqa yoqda ham ayollari hozirgi yevropachalik yalang'och yurmagan chunki baribir din bo'lganda masihiycha bo'lsa <laughs> ham ha, oldin hijobda yurmagan to'g'ri lekin baribir hozirgidek yalang'och yurmagan baribir hozirgidek faxsh munkar bo'lmagan buni kim chiqardi ana shu yuqorida aytilgan ateistlar sekuliyar jamiyat deyuvchilar buni va konstitutsiya degan gap kelib chiqdi mana shundan keyin deyilyapti kanisiyaning qarorini o'rniga qilindi bu demak qaror bo'lgan faqat endi shuni nima dinsiz qaror avval ham bo'lgan konstitutsiya faqat diniy konstitutsiya bo'lgan endi nima bo'ldi dinsiz konstitutsiya u xalqni fikriga asoslangan konstitutsiya kelib chiqdi ya'ni qarorsiz davlat boshqari bo'lmaydi hech qanaqa qarorlar bo'ladi qonunlar va bu qo'zg'olondan keyin bu avvalgi asrlardagi narsalar yo'qotilna boshladi masalan diniy jamiyalar yo'qotilindi yani din tashkilotlar va rohiblar rohibalar kanisalardan ozod qilib yuborildi ularni ular ham o'zi shu qanday bo'lib ozod bo'lsam ekan deb yurgandi hammasi yalang'och bo'lib ko'chagiga haligi hijoblarini yechib shunaqa bo'lib ozod bo'lib ketdi kanisaning mollari musodara qilindi barcha imtiyozlari bekor qilindi qilindikanis va har <laughs> qanday diniy aqidaga urush boshlandi ochiqchasiga shiddat bilan va din vakillari davlat idoralarida <laughs> ishlaydigan bir <laughs> hukumat ishida ishlovchi muazzof deyiladi ya'ni oddiy bir vazifa sohibiga aylanib qoldi haliga shunday bo'lib kelyapti kdagi poplar hammasi rohiblar xuddiki e, mana mullalardek davlatni ishida ishlaydigan bitta odamdek gap bu undan nariga o'tolmaydi bizni islomda misr mana shunaqa bosqichdan o'tgan masalan misrda al azhar salohiddin salohd uni shiyalardan olgandan keyin misrni bor qarorini al azhar bergan o'sha yerdagi <usuridik> ulamolar ya'ni keyinchalik mana misrda ham jumhuriyatga aylantirilgandan keyin respublikaga asqarni qanotlari qirqilgan vaqflar musodara qilingan uni haqqoniy robboniy ulamolari bir ketin yo'qotilinganda asqarni endi shunchaki bir hukumatni muassasasiga aylantirib qo'yishgan hozir qarasangiz hech qanday vakolati yo'q boshqa hech narsaga aralasha olmaydi k buni işte, ya'ni